Gunohmidi qayin millatni sevish asli? Mitti yurak din tanlama sevish fasli. Gunohmidi qayin millatni sevish asli? Mitti yurak din tanlama sevish fasli. Turkman qiz ham turk otaning asl nasli. Turkman qiz ham turk otaning asl nasli. Yulduz xonim, rashk qilmangiz zamon zayli. Or qilsangiz uzun ko'ylak kiying mayli. Yulduz xonim, rashk qilmangiz zamon zayli. Or qilsangiz uzun ko'ylak kiying mayli. Sochni qirqmang, kalta ko'ylak qurib ketsin. Har olamga holatlar to'lib ketsin. Sochni qirqmang, kalta ko'ylak qurib ketsin. Yaypanga holatlar to'lib ketsin. Birovlardan yuqqan odat o'lib ketsin. Birovlardan yuqqan odat o'lib ketsin. O'zbek.